Assalomu alaykum Javlon aka, 10 ming dollar pulim bor deganmiz, menga mashina dahshatni topib qo'ydim, bitta ko'rib baho beradi. Mashinamiz Donfin 007 bilan gibrid bo'ladi mashinamiz. 218 osish, 1.5 turbina motor. Mashinamiz endi qarang, dizayni o'shim chiroyli endi. 1200-1300 km yurib bersa mashina endi. 360 kamerasi, panorama tomlarigacha bo'lsa. Mashinani endi shuni o'tirsak, mashina bezramishli bo'lsa endi. Shuni yumshoqqina plastik modellar mana. Head-up displeylargacha bo'lsa. Mana bitta bosasiz. Hozir rejim o'chadi. Agar iPhone'ga yoki yerga vijilotuvchan qo'yib ishib ketasiz. Mashinamiz ikkinchi xatoni ko'rsatmasam bo'lmaydi buni. Qarang, vijilotuvchan ichiyman. Tepani qarang, baho bering. Ko'rsatib turadi oyna. Orqa dizayni gap so'z bo'lishi mumkin emas. Elektron orqali ochilib yopilishlarigacha joy. Zaryadchiklar yonida chiqar, hamma narsa poliklargacha bor. Turistlik sig'imi. Ho'kizdan tiqib ketaveradi orqasiga. Chiroyli qilib ishlab qo'yilgan mashina, gap so'z bo'lsin. Mashinamiz haqida to'liq ma'lumot olish istinglar bo'lsa, opsiyadan nomerimni qoldiraman. Like, podpiska, kommentariy gullatamiz akalar. Aktiv bo'lamiz, poddeshkada bo'lamiz.